bor rubl chiqargan edik. Komissiya qahramonlarni tanlab olishni tavsiya etaman, chunki har 10 minutda bonus olishimiz mumkin. Bonus tugmasini tanlab o'tganimizdan so'ngra daromad keltiruvchi mushuk yoki xarid qilmoqchi bo'lganga 20 dan 50 gacha tashkil bo'ladigan bo'lsa, 5 minutda biz bu VIP-plato tugmasini tanlab o'tamiz va rubl miqdordagi daromad jo'natildi. Sarmoyasiz avtomatik tarzda daromad ishlaymiz. Assalomu alaykum kanal obunachilari va kanalni kuzatib boruvchi tasodifiy tomoshabin. Daromad ishlashimiz uchun juda ham yaxshi proyektlardan biri, ya'ni mushuklar sotib olib daromad ishlash imkoniyatlari ko'rsatib berilgan. Ro'yxatda o'tganligimiz uchun 100 rubl beriladi va berilgan daromadga daromad keltiruvchi mushuklarni sotib olib ishlashimiz mumkin. Birinchi navbatda ro'yxatdan o'tib olamiz. Buning uchun registratsiya bo'limi ko'rsatib berilgan shu bo'limni tanlab o'tamiz va barcha ma'lumotlarimizni to'ldiramiz. Birinchi navbatda foydalanish uchun login yaratamiz, elektron pochta manzil, parol yaratamiz, parolni takrorlaymiz, o'zimizni payer cashlog manzilini yozib qo'yamiz, shu cashlogga daromadlarimiz o'tkaziladi, bu yerga egalishga qo'yamiz va mana bu bo'lim desa robot emasligingizni tasdiqlab, eng pastki tugmani tanlab ro'yxatdan o'tib olamiz. Asosiy ish joyimizga kirib olgandan so'ngra birinchi qiladigan ishimiz quyidagi tugmani tanlab o'tamiz, ya'ni biz daromad ishlovchi bo'limlarni tanlab o'tishimiz kerakligi va sotib olinadigan qahramonlarni tanlab olishimiz kerakligi ko'rsatib berilgan. Barchasini narxi turlichani tashkil etadi. Bu yerda esa boshqa qo'shimcha ma'lumotlari ko'rsatib berilmoqda. Ro'yxatdan o'tganimizdan so'ngra 10 mingga yaqin serebro beriladi va biz shu serebroga belgilangan miqdordagilarni sotib olishimiz mumkin. Bu yerda esa eng yuqori bo'limlardan sotib olishni tavsiya etaman, chunki yuqori bo'limdagi sotib olmoqchi bo'lgan mushuklar esa ko'proq daromad keltirib beradi. O'zini narxi ham ko'rsatib berilgan. Bu yerda esa 5000 serebroni tashkil etadi, keyingisi esa 1000 serebro. Yuqoridagi bo'limlar esa ko'proq keltirib berishi ma'lumotlari ko'rsatib berilgan. Bu yerda esa soatiga qancha minut ishlab berishi, narxi va reytingdagi va daxod bo'limlari ko'rsatib berilgan. Bizdagi sotib olingan bo'limlar esa mana bu tugma orqali kuzatib borishingiz mumkin. 4ta shu bo'limdagi toti bor ekan va mushuk bo'limlardan esa bitta sotib olganmiz. Boshqa bo'limdagilar esa quyidagilarni tashkil etmoqda. Sotib olishimiz juda ham oddiy. Buning uchun kupit tugmasini tanlab o'tishimiz kifoya qiladi. Hisobingizdagi barcha daromadga sotib olasiz. Sotib olganimizdan so'ngra bular avtomatik tarzda daromad keltirishni boshlaydi va saytni o'zida bir qancha daromad ishlaydigan imkoniyatlari bor. Zbor monet bo'limi ko'rsatib berilgan. Shu bo'lim orqali ishlagan daromadlarni yig'ib boshqasiga o'tkazib olishimiz mumkin va bonus bo'limlari ham bor. Bularni ham barchasini ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda esa siz sotib olgan daromad ishlovchi bo'limlari ko'rsatib berilmoqda. Qancha miqdordagi daromadlari ishlaganligini kuzatib borishimiz mumkin va o'zini ishlagan monetlari qancha miqdordagi serebroni tashkil etishi ham shu bo'limda ko'rsatib berilmoqda. Aylantirib olishimiz uchun mana bu tugmani tanlab o'tamiz va biz ishlagan monetlar serebro valyutasi bo'yicha o'tkazib beriladi. Bu yerda esa barcha ma'lumotlari ko'rsatib berildi, ya'ni 10 minutda esa bir marta daromadlarni yig'ishingiz va aylantirib olishingiz mumkin. Keyingi bo'limlarni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Bu yerda esa bonus na vivot, ya'ni bu bonus olish imkoniyatini beradi. Har 10 minutda bonus olishimiz mumkin. Olgan bonusimiz esa daromad chiqarish balansiga jo'natiladi. Bu yerda esa qancha miqdorda bonus berishi ko'rsatib berilgan. 1 dan 5 serebrogacha bonus beradi. Captchadan o'tamiz. Polichet bonus tugmasini tanlab o'tganimizdan so'ngra bizga bonus beriladi. 2 serebro berildi. Keyingi bo'limlarni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda bonusni personaj, ya'ni o'sha daromad keltiruvchi mushuk yoki boshqalar to'g'risidagi bonuslarni olishimiz mumkin. Bular to'g'risidagi olinadigan bonuslar 24 soatda bir marta olib borishingiz mumkin. Keyingi bo'limlarda esa bu hamkorlik bo'limlari ko'rsatib berilgan, ya'ni referallar va boshqalarni kuzatib borishimiz mumkin. Lotereya bo'limi ko'rsatib berilgan, shuni ham tanlab o'tishimiz mumkin. Tanlab o'tganimizdan so'ngra bu yerda birinchi darajaga qancha berishi va qancha biletlari borligi ko'rsatib berilgan. O'qib shartlarini tanishib chiqishimiz mumkin. Bilet narxi 100 serebroni tashkil etadi. Birinchi o'ringa esa 500 serebro beriladi. 500 esa bu 5
rublni tashkil etmoqda. Keyingi bo'lim esa obmennik bo'limi ko'rsatib berilgan. Obmennik bo'limi orqali biz ichidagi valyutalarni aylantirib olishimiz mumkin. Bu yerda chiqarmoqchi bo'lgan summani 10 tasini biz xarid qilmoqchi bo'lganga aylantirib olishimiz mumkin yoki boshqa summani kiritamiz va pastdagi obmeniyat tugmasini tanlab daromadni aylantirib olishimiz mumkin. Keyingi bo'limlarni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Ejedinevni bonus tugmasi bor, ya'ni har kuni bonus olishimiz mumkin. Bonus miqdorlari ko'rsatib berilgan, turli miqdordagi bonuslarni olishimiz mumkin. 20 dan 100 gacha serebro olish imkoniyatlari bor va shuningdek proyektning ichida 12 soatda bonus olish imkoniyati bor. Har 12 soatda bonus olishingiz mumkin. Miqdorlari ko'rsatib berilgan, 20 dan 50 gacha serebro miqdori bor va har soatda bonus olish miqdori ham ko'rsatib berilgan va har soatda biz 5 dan 20 serebroga qadar daromad ishlab olamiz. Kapchadan o'tamiz va pastdagi bo'limlarni tanlab o'tamiz. Bu yerda qaysi joyda mutasqil bo'ladigan bo'lsa, shularni tanlaymiz va pastdagi polichet bonus tugmasini tanlab kuzatamiz. Qancha miqdordagi bonuslarga ega bo'lar ekamiz? 16 serebro ishlab oldik. Keyingi bo'limda esa har 5 minutda biz bonus olish imkoniyatga ega hisoblanamiz. Bu yerda esa olingan bonus miqdorlari ko'rsatib berilgan. 2 dan 5 gacha serebro miqdordagi bonuslarni olishimiz mumkin. Bu yerdan esa svetoforlarni tanlab o'tishimiz so'ralmoqda. Polichet bonus tugmasini yana bir bor tanlab o'tamiz va bizga 5 serebro miqdordagi daromad taqdim etildi. Pastida esa hisobni to'ldirish to'g'risidagi ma'lumotlarimiz bor. Qo'shimcha daromad kiritib, boshqa daromad keltiruvchi bo'limlarni sotib olishingiz mumkin. Bu yerda esa qancha kiritadigan bo'lsangiz, qo'shimcha sovg'a sifatida beriladigan podarkalar, ya'ni sovg'alar ko'rsatib berilgan va boshqa bo'limlarni ham kuzatib borishingiz mumkin. Daromad kiritadigan bo'lsangiz, o'sha qo'shimcha bo'limlardan foydalanishimiz mumkin va ko'proq ishlash imkoniyatini ham ko'rsatib beradi. Va keyingi bo'limda esa zakazat viplato bo'limi ko'rsatib berilgan. Bu bo'limda esa daromadimizni chiqarib olamiz. Bosqichga o'tganimizdan so'ngra chiqarmoqchi bo'lgan summani miqdorini kiritamiz. 100 serebro hisobimizda bor va pastida hisoblab ko'rsatib bermoqda. Saytning o'zining ichki valyutasi bor. 100 serebro esa 1 rublni tashkil etadi. Chiqarib olishimiz uchun zakazat viplato tugmasini tanlab o'tamiz va natijani sizlar bilan birgalikda kuzatib o'tamiz. Demak, daromad chiqarishga qo'yilganligi to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib berilmoqda. Bizni hisobimizga esa 1 rubl miqdordagi daromad jo'natildi. Daromad tushib kelgan natijasini ham kuzatib o'tamiz. Daromad hisobga o'tkazib berilganligi to'g'risidagi ma'lumot ham ko'rsatib berildi. Bu yerda esa proyekt nomi ham ko'rsatib o'tilmoqda. 1 rubl chiqargan edik, komissiyaga olgan 1 kapek orqali bizga 99 kapek miqdordagi daromad hisobimizga kelib tushdi. Daromad to'lashi juda ham tez, chiqarishga qo'yishimiz bilan avtomatik tarzda hisobimizga kelib tushadi. Hisobimizda mavjud bo'lgan barcha daromad miqdorlari ko'rsatib beriladi. 2 balans bor. Birinchi balans esa bu sotib olish balansi, ya'ni mushuklarni sotib olishingiz mumkin. Keyingi bo'limda esa chiqarmoqchi bo'lgan daromad natijalarini kuzatib borishimiz mumkin. Mana bu 2 balans orqali biz o'zimizni daromadlarimizni chiqarib olishimiz mumkin. Pastda esa statistika ma'lumoti ko'rsatib berilgan. 44477 kishi ro'yxatdan o'tgan va 24 soat ichida 1188 ta yangi foydalanuvchilari bor. Hozirda saytda esa 1452 kishi borlik ko'rsatib berilgan va saytdan to'langan daromad natijalari ham ko'rsatib berilgan. 977254 bo'limlari ko'rsatib o'tilmoqda va rezervda qancha daromad borligi, sayt o'z ish faoliyatini boshlaganiga 39 kun bo'lgan va eng oxirgi daromad kiritgan va daromad chiqargan natijalari barchalari ko'rsatib o'tilmoqda. Bularni shu bo'limdan kuzatib borishimiz mumkin va shuningdek yuqorida esa proyekt to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatib beriladi. Asosiy sahifa bo'limi xabarlar va proyekt to'g'risidagi ma'lumotlarni olishimiz mumkin va qoidalar to'g'risidagi ma'lumotlar ham ko'rsatib berilgan va kontakti bo'lim orqali barcha yordam bo'limlarini shu bo'limdan olishimiz, tushunmagan joylarni ham o'zini elektron pochta manzillariga savollarni yozib javoblar olish imkoniyatlari mavjud.
barcha bo'limlardan faol foydalanib, sarmoyasiz daromad ishlay olamiz. Videorolik sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, videoni qo'llab-quvvatlab yuboramiz. O'zimizning fikrlarimizni esa kommentariyada yozib qoldiramiz. Barchangizga sog'lik-salomatlik tilab qolaman. Keyingi videoroliklarimizgacha sog'omon bo'ling.